Assalomu alaykum, avvalam bor. O'zingizni tanishtirib o'ting. Alaykum assalom. Men Qadira Feruza. Farzandingizga nechta farzandingiz bor? 2ta. 2ta farzandingiz. 2ta farzandingizga Numa Kids mahsulotini xarid qilgansiz. Qaysi mahsuloti? Endomarine mahsuloti. Endomarine Kids. Nima maqsadda? Shu sochlari o'sib, tishlari yaxshi chiqdi. Terlashlari yaxshi qoldi. Yaxshi o'sib. Sochlari to'kilardi oldi. Soch yaxshi chiqmasa da yaxshi chiqib qoldi. Terlashlari-chi qoldimi? Terlashlari ham qoldi. Tishlari o'sishchi. Tishlari yaxshi o'syapti. Yaxshi. Oldinchidan injiqlanib qoluvdi, yaxshi hozir yaxshi. Katta farzandingizga ham ichirganmisiz? Ha, katta farzandim ham yaxshi. Ularga nima maqsadda ichirgansiz? Buni ham endi anaqa immuniteti yaxshi bo'lib, yaxshi o'ssin deb. Endi mening kit mahsulotini ichirganingizdan keyin yaqqol qanaqa o'zgarishni sezdingiz? Injiqlanishi qolib, kayfiyat yaxshi bo'lib, yaxshi o'syapti, xudoga shukr. Katta o'g'lingizda qanaqa o'zgarishni sezdingiz? Bu ham odobli bo'lib qoldi, xudo xolasa. Immunitetlari ko'tarildi. Uncha-muncha kasal bo'lmayotgandir. Sizga o'xshagan onalar nimaga aynan Numa Kids mahsulotini tanlash kerak? Barcha vitaminlar mavjud. Hammasi yaxshi o'sadi bola, yaxshi rivojlanishiga, o'zlari yaxshi katta qilishiga yaxshida. Bizlarga yaxshi foyda beradi. O'zi Numa Kids mahsuloti haqida qayerda ma'lumotga ega bo'ldingiz? Yo'q, qayerda ko'rib qoldingiz? Internetdami, YouTube'mi jon? Ularni anaqa tavsiyalari bilan internetda boshida ko'rdik. Reklamalarni qiziqib, Endomarine reklamasini ham ko'rdik. Masalan, xo'jayinimlar bilan birga qiziqdik-da. Keyin Alloh nasib qildi, xudoga shukr. Kattakon rahmat. Farzandlaringiz hech qachon kasal bo'lmasin. Bu sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.